Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari, hammalaringga birinchi ochirda rahmat aytmoqchiman. Men Peterdaligimda, Peterga o'qishga ketganimda bizning kanalimiz 100 ming ta obunachidan o'tibdi. Salgina kechiroq bo'lsa ham, hammalaringga minnatdorchilik bildirib qo'ymoqchiman. Katta rahmat bizga ishonganlaring uchun, bizga obuna bo'lganlaring uchun, bizni kuzatib boradiganlaring uchun. Birinchi qiladigan ishim, Sitorani aytgan konkursini mukofotlarini o'zi obyevlyat qilamiz. Kim yutib oldi? Bu 3000 rubl pul, onlayn darslar va kitob. 3 kishi 3000 rubl sohibi bo'ldi. Biz iltimos qilgandik kommentariyada o'z hikoyangiz yoki bizning darslarimiz bergan foyda haqida kichkinagina yozib o'tishingizni iltimos qilgandik. Ko'plar yozib o'tibdi, hammasini o'qib chiqdik. U yerda juda ham iliq tilaklar, rahmatlar ko'p, sizlarga ham katta rahmat. Birinchi bizning g'olibimiz bu Поймай меня, если сможешь. Mana kommentariya ekranda chiqdi, ko'rib turibsizlar. Iltimos, kommentariyangiz tagiga biz telefon nomer yozamiz. Ismingizni bilmaymiz, no shu telefonga telefon qiling yoki Telegramga yozing. Sizni mukofotingizni obязательно kartangizga tashlab beramiz. Katta rahmat sizga. Ikkinchi g'olibimiz bu Ahror Sadullayev. Mana kommentariyasi chiqdi. Pauzani bosib o'qib ko'rishlaringiz mumkin. Ahror hikoyasi ham juda ham ta'sirli. Ahror sizni kommentariyangiz tagiga telefon nomer yoziladi. Shu telefonga iltimos murojaat qiling. Mukofotingizni obязательно tashlab beramiz kartangizga. Keyingisi davom etamiz. 3-chi g'olibamiz bu qiz bola Nilufar. Nilufar Haydboyeva. Nilufar xon, rahmat sizga. Hikoyangizni o'qib chiqdik. Siz 3000 rubl g'olibi bo'lasiz. Sizni yozgan kommentariyangiz tagiga obязательно telefon nomer sizga javob yozadi. O'sha telefonga murojaat qilishingizni iltimos qilamiz. Ya'ni 3 ta g'olibimiz 3000 rubl sohibi aytdim. Davom etamiz. Keyingi g'oliblarimiz endi onlayn darslarni sohibi. Birinchi onlayn dars sohibi bu Said Zuhratullo Shukurov. Ikkinchisi Maya Artikova. Uchinchisi Ruxsora Barotova. To'rtinchisi Mohish deb yozilgan Instagramda qolingan kommentariy. Mana hammani familiya ismlari ekranda chiqdi, ko'rib turibsizlar. Iltimos, sizlarni ham kommentariyalaringizga murojaat qilinadi, javob yozinglar. Sizlarni tabriklayman va yana bir bor rahmat kommentariy yozganlaringizga va hikoyalaringiz juda ham ta'sirli bizga, biz uchun. Keyingi bizning mukofotimiz bu kitob edi. Men aytdim sizlarga, niyat mammas, yolg'on aytdim. Sitor aytdim sizlarga, что uchinchi bizning mukofotimiz bu kitob. Rus tili haqida qiziqarli, kerakli kitoblarni tashlab beramiz deb. Birinchi g'olibamiz Saida Umarova. Banda 7007. Uchinchisi Shohrux Utkirov. Vot, mana 3 ta bizning g'olibimiz, ko'rib turibsizlar. Iltimos, agar videoni ko'rib turgan bo'lsalaring, bizga murojaat qilishlaringizni xohlaymiz va sizning kommentariyangiz tagida obязательно javob yoziladi. Ertani o'zida. Hoşum, hamma g'oliblarni aytib o'tdim, 3000 rubl sohiblarini, onlayn dars sohiblarini va kitoblarni. Yana bir bor rahmat, sizlarga bitta kichkinagina reklama hozir. Kichkinagina iltimosi biz olib chiqishga qaror qildik. 10-, 17-, 24-chi oktyabr kunlari soat 10 da Moskvadan Domodedovo va Farg'ona, Moskva, Farg'ona samolyot reyslari bor. To'liq ma'lumot va telefon nomerlar ekranda ko'rib turibsizlar. Va opisaniyada ham pastda bo'ladi. Murojaat qilinglar. Ishonarli. Bilet narxiga COVID testi ham kiradi. Agar rus tili kanalidan keldim desanglar, 500 rubl chegirma sizlarga qilib berishadi. В общем, kim shu oy oktyabr oyida ketmoqchi bo'lsa, yana bir qaytaraman. 10-, 17-, 24-chi oktyabr kunlari. Moskva, Farg'ona. Bilet narxlari test qo'shilgan. Obязательно pastdagi telefonlarga murojaat qilinglar. Sizlarni g'oliblarni aslida aytgani chiqdim, chunki ko'p vaqt o'tib qoldi. Sizlarga nima taklif qilay, nima haqida gapiray deb o'ylagandim. Birinchi kallam kelgan fikr, kechamas o'tgan kuni o'zim bitta film ko'rdim. Именно shu rus tiliga kerakli bo'lgan, bizning hayotga yaqin bo'lgan filmlardan bittasini ko'rdim. Shularni shu ikkita filmni sizlarga tavsiya qilib o'tmoqchiman. Chunki u yerda film rus tilida qozog'istonlik aktyorlar o'ynagan, qozog'istonlik rejissyor kinosi. Menga juda ham ma'qul bo'ldi. Men shuni sizlarga aytib o'tmoqchiman. Birinchi kino bu biznesmeni.
2018-yil yoki 2019-yil chiqqan, adashmasam. Juda ham yaxshi film, taklif qilaman hammalaringa. Ayniqsa kim hozir biznes ochmoqchi bo'lib turibdi, jo'rasi bilan, do'sti bilan, qarindoshi bilan biznes ochmoqchi bo'lgan bo'lsa, sizlarga birinchi maslahatim obязательно bu kinoni ko'rib chiqinglar. Chunki biznes ochishdan oldin shu kinoni ko'ringlar, kim biznes ochishni o'ylab ko'rasizlar. U yerda do'stlik, sotqinlik, qizlar, pul, hamma narsa haqida gapirib, ko'rsatib, chiroyli qilib o'tgan. В общем, biznesmeni ssilkasi videoni tagida kirib ko'ringlar. Ikkinchi filmimiz bu Rayone. Именно shu Jaydari bolalar. Ko'plar bizda Jaydari-ku, urushqoq Jaydari, shu ko'cha bolalariga taklif. Mana shu kinoni ko'ringlar. Bu ham oddiy, sodda rus tilida ishlangan kino. Ma'lumot 100% hammasiga tushunmasangiz ham 85-90% ga tushunasiz. Kinoda do'stlik, oila, o'qish, sport, maktab, to'g'ri, hamma narsalar ko'rsatib o'tilgan. Kim qanday yo'lni tanlasa, o'shanga yarasha natija oladi degan maqsadda kino olingan, men tushunishim bo'yicha. В общем, bu kinoni ham obязательно ko'ringlar. Filmi ismi nomi Rayone. Ekranda ko'rib turibsizlar. I filmi ssilkasi pastda opisaniyada bo'ladi. Do'stlar, sizlarga bitta hozir yangi rubrikani taklif qilmoqchiman, chunki rus tilini o'rganishda, ruslar bilan gaplashishda nafaqat ruschani tushunish, ruscha fikrlash, rus tilida gapirib, nimani nazarda tutayotganini anglab yetish ham juda muhimda bu narsa sizlarga. Hozir sizlarni e'tiborlaringizni bir narsaga qaratmoqchiman, juda muhim va juda qiziqarli. Rus tilida shunday gap borki, skazhi mne chego chto ty slushayesh, ya skazhu kto ty. Ya'niki, qanday musiqa eshitishingni aytgin, manga. Men senga kimligingni aytaman, deb gapirishadi. Вот, поэтому мен азы өзімге бір яңғы рэп группаны музыкасына ачтым. Алдын қызықмастым, и менге как-то ғалаты еді өнерсі ашылалары. Лекін текстіні оқып көргенімден кейін, ашыласыны бір маттеге іштіп, неманы назарды түтетгі оныны аңғыла біткенімден кейін, өнерсі менге жүдейім тасыр қылды, и менге қызық болды. Шыны шынарсанын сіле білі азы ұлашмақшыман, бір құлақ сап көрейлер, и agar shuni haqiqatdan sizlar ham ishlatadigan bo'lsanglar, kommentariyada fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Biz boshladik. Hozir bir kuplet ishlayman, i nimani nazarda tutganini aytib beraman sizlarga. В общем, разбор русской музыки. Всё, поехали. Куплетті нымағыда гапырепті. Мен шы үрді ұсып қатта болдым. Яны бұл Қазақстанын айтепті, назар тұтепті. Қазақылы бізге жүдем яқын, яшаш тарзы, екі қайвайтын нұрмасы бойчы. Апят жы, Қазақстанлик музыка. Бұл Қазақстанлик кенеді, енді Қазақстанлик музыка, да. Здесь я рос и делал то, что умел делать либо. То есть, мама, шыты қатта болдым, шыты ұстым. Қолымдан нымы кесе, шыны қыған. Дальше, агар бұйырды танлау, екі бір бошқы нәрсе білен шоғланыш, вариантлары бор еді десем, ялған болады. Я савру, я просто савру сказав, что здесь был выбор. Яны кебе тычқаны таблау еуғыды. Шын немі бұл сүшіні қыған біз. Деп, ешлігін айты берем, тұз бетті. Мағыман ой ғапы жүдейін мақыл, у меня была мечта, и не было ни до их ебаных игр. То есть, маны орзуым борды, өке мақсадым борды, и маны уланы уйны білан ішім еуғыды, короче. Маны уланы уйныға қойғанды. Дальше, охорги сузы, я всего лишь хотел воплотить ее. Я не кима бы, амалга очередь, маму ги ириш хохлак. Музыка енгел, моей музыкой бы нам берепью, лекин маносы, и чудо силы много, то есть кучуку. Дальше считамся. Тихо, как падал снег, падал весь квартал. Мы падали на полпути во сне в поисках нала. Я спадал лежок из пяти на все 10 баллов. Мы не жаловались даже, когда слетало ебало.
Тихо, тихо, как падал снег, падал весь квартал. Худо коро сикин чуде, коро сикин яголшиде. Бүтүн квартал, яни ки бүтүн куча боллары тукулуп кетепти, депти. Мы падали на полпути в их снег в поисках Нала. Яни ки биз ярым юлда йыкылардык, эмине нахт бул кыдырып, иш кыдырып, биз ам йыкылардык, тукканардык деген назарда айтылат. Дальше. Я с падалью жёг из 5 на все 10 баллов. Яни ки ван жүдөм хулиган булган ман деген маанада айтыпты да. Агар хулиганлык 5 балл менен бахоланса, мен 10 баллга хулиганлык ямон шуна кылганман. Бу жерде инде нима назарда тутупту? Может, наркотик назарда тутупту? Может, ямон юлла, ямон кызла, алкоголь, урыш, угурлык, хамма нерсе назарда тутуп айтышы мүмкүн да бу нерсени. Бу песняны баланы узу жазган, скриптонит узу жазган, узу битти дубльда студияга келип записать кылган. İkinci kupleti tugatdı. Üçüncüsünü tutamız. Üçüncüsü вот прям самый кызык жой üçüncüsü. Учырып коймайлы. Давам этамыз. На странных листах мои детские обиды. Мои дерзкие забытые работы, мне папа не подавал виду. Что бедность уже здесь, и что она просто и баллов и меду. Нахуй время долгов, пришло время кредита. О. Üçüncü куплеті «На сраных листках», «На сраных листах» мои детские обиды. Бүгін мені ешлігімдегі аламларым, ешлігімдегі вот прям көңілім тұрмаған хархал бір обидаларым оды қоғызды. Ешлігімдегі қоғызды қопитті. Мой дерзко забытый работами папа не подавал виду. Они вот там серьезно болып шляп, потом ардом іш білан бантыды. Что бедность уже здесь, что она просто ебала фемиду. Яники, вот там ищплянора булып, ищта булып, серьезно булып, джиди булып, сизмастыки, что камбагалик, бедность уже здесь, камбагалик шуюрды, и она просто ебала фемиду. Фемида был греческий бог, римский бог, богиня, богиня, то есть айол ходо. Еще айол ходоны понимаете, то есть что бедность уже здесь, она просто ебала фемиду. Чинч куплетты охорга строкас охорга, который джудеем тасарчай время долгов, пришло время кредитов. Бюрдатепты карз олыш, карз береш пайты китты, кредит пайты килды. Төртінші куплетті іштамыз, төртінші сөйлер әм қызық. Да, теперь у нас каждый день как день рождения. Мы купим большой плоский телек в воскресенье. Сыграем детям свадьбу в дорогом заведении. Возьмем еще один на сестру, кредит наше спасение. Да теперь у нас каждый день как день рождения. Бой кредит хакыда гапырды, инде кредит олынды. Хар күн как туылган күндө. Каждый день как день рождения. Хар күн как туылган күндө. Мы купим большой телек, плоский телек. Воскресенье. Яни якшамбы күнү инде катта плоский ингечке телевизордан улабыз. Сыграем свадьбу в дорогом заведении. Сыграем детям свадьбу. Яни ки уз фарзандарыбызга кымбат бахо катта немалада кымбат дарыгалада туй кыламыз. Кредитке деп назарда жүрөтү. Охоргу катор. Возьмем еще один кредит на сестру. Не, возьмем еще один на сестру. Кредит наше спасение. Яники. Яна битте охоргу кредитти сиңлимге аламыз. Кредит бизди куткарады. То есть айтылган гапларды иштепсиңер. Вот инде мен утреп текстти ачып, музыканы иштеп, текстти окусаңыз, текстти мен сизге түшүндүрүп бердим, эмне хакында гап кеткенин. И экинчи куплетти сүйгөн кызы хакында. Бундан ам кызы, бундан ам ачынарлык, аламы толуп кеткенин айткан бала. Бу башланы азыр уже знаменитый болуп, жүлдүз болуп кеткенден кийин айткан. Бу башлагында кредит интервьюлары ам бар. Бу группа Скриптонит. Баланың ісімі Одыл. Фамилиясы есімді ұйығы, если честно. Фамилиясыны Google-да көріп аласын.
Hoşum, sizlarga taklifim birinchidan mana shunday o'zimga ma'qul bo'lgan ishlarning tekstlarini olib chiqib, razbor qilib aytib o'taymi, qiziqarlimi sizlarga? I so'kinilgan haqorat joyiga kechirasizlar. Bu ashlarda aytib o'tilgan joy, men uni aytmasam bo'lmasdi. I agar shunday razborlar kerak bo'lsa, musiqa haqida sizlarga biror takliflar qilishda davom etishni xohlasanglar, iltimos kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Hoşum katta rahmat. Video mana shu narsalardan iborat edi. G'oliblarni aytdim. Ikkita kino taklif qildim sizlarga ko'ringlar deb, yana bitta musiqa. Hoşum, hammalaringizga yaxshi kayfiyat. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalaringizga xayr. Salomat bo'linglar.